Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsizlar. Men bugun shokoladni pirojni tayyorladim. O'zgacha bir ko'rinishda. O'zlaring ko'rib baho berasizlar. Birinchi biskvitimizga ketadigan masalliqlarimiz 5 dona tuxum, 3 sotli shakar va vanil. Birinchi biskvitimizni tayyorlab olamiz. Bunga 5 dona tuxumni chaqib, yaxshilab mikserimizda ko'pirtirib olamiz. Tuxumimiz yaxshilab ko'pirgungacha aylantiramiz. Mana ko'pirib chiqdi. Endi bunga 5 qoshiq shakar solamiz. Va yana shakarimiz erigungacha yaxshilab aylantirib chiqamiz mikserimizda. Aylantirib oldik. Endi bunga un solamiz, yaxshilab aylab. Endi qora kakaomizni ham 3 qoshiq solamiz, buni aylantiramiz. Mana endi buni yaxshilab aralashtirib chiqamiz. Uni bir xilda qilib aralashtiramiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi buni listimizga qo'yib chiqamiz. Tekis qilib, endi buni yoyib olamiz. Burchaklarga yetkizib boramiz. Pechimizga qo'yib qo'yamiz 150 gradusga. Mana pishib tayyor bo'ldi biskvitimiz. Mana endi buni to'r bo'lakka bo'lib olamiz. Mana pirojniyimiz 2 qavatli bo'ladi. Mana endi buni yana 4 bo'lakka bo'lib olamiz. Bundan mana 8 dona pirojniy chiqadi. Xohlasanglar sizlar sonini ko'paytirishlaringiz mumkin. Boshlang ko'ra bo'lishlaringiz mumkin. Mana 8 dona qilib bo'lib oldim, bir xilda qilib. Mana 2 qavat bo'ldi. Endi birinchi qavatiga qaymoqli kremimizni tayyorlab mana nasadkamizda shakl berib urib chiqamiz. Bir xilda xuddi shu ko'rinishda 8 ta pirojniyimizga surtib chiqamiz. Mana qaymoqli kremimizni surtib oldik. Endi ikkinchi qavatini qo'yib chiqamiz biskvitimizni. Sekin astalik bilan bosib yuboramiz qattiqroq qilib. Mana endi bunga shokoladimizni, qora shokoladimizni eritib olib, ikkinchi qavatiga surtib chiqamiz. Xohlasanglar qaymoqli kremlaringizni surtishlaringiz mumkin. Men atilab surtmadim. Kremi ko'payib ketmasin. Ko'pchilik krem ko'payib ketsa, ko'ngilga tegadi, yoqmay qoladi. Shuning uchun ikkinchi qavatiga men o'zim shokoladni surtib chiqdim. Va albatta bu juda ham sochli va mazali chiqdi. Hamma yoqadigan tamda bo'ldi, albatta yumshoqqina bo'ldi. Endi mana mevalarimiz tashqi ko'rinishiga kiwimiz bor edi, kitnamiz bor edi, mana xuddi shu ko'rinishda to'g'rab oldik. Endi mana shokoladimiz tevasidan qaymoqli kremimizni yumaloq shakl berib, mana nasadkamizni urib chiqamiz. Mana endi buni tevasiga mevalarimizni chiroyli ko'rinish berib terib chiqamiz. O'zgacha bir ko'rinishda. Pirojnilarimiz ham tayyor bo'ldi. Juda ham shirin va mazali sochli chiqdi. Mana albatta sizlarga ham yoqyapti degan umiddaman. Sizlarga tayyorlatgan taomlarim, pishiriqlarim yoqayotgan bo'lsa, albatta izoh qoldirishni esdan chiqarmanglar. Va kanalimizga obuna bo'lishni yoddan chiqarmanglar. Sizlarda har birlaringiz e'tiborlaringiz majbur juda ham muhim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.